Bazılar blogerlik niqobi ostida tovlamachilik qilish yo'li bilan jinoyatga ham qo'l urishmoqda. Yaqinda Samarqand shahrida joylashgan avtomobillarni ta'minlash korxonasi rahbari, viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i nomiga ariza bilan murojaat qilib, Odiriyo tumanida yashovchi Farog ismli fuqaro o'zini blogerman deb tanishtirgan shaxsning avtomashinasini ta'mirlab bermaganligi uchun boshqa ustaxonada qimmat narxda ta'mirlatganligini bahona qilib, ustaxona ustidan turli tashkilotlarga murojaat qilib, uni tinch qo'ymaslik bilan qo'rqitgan hamda tovlamachilik yo'li bilan 3 million so'm talab qilganligini ma'lum qilib, ushbu shaxsga nisbatan qonuniy chora ko'rishni so'ragan. Holat yuzasidan Samarqand viloyat ichki ishlar boshqarmasi, jinoyat qidiruv boshqarmasi, uyushgan jinoyatchilikka qarshi kurashish bo'limi hamda Samarqand shahri bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish bo'limi, jinoyat qidiruv bo'limi xodimlari tomonidan tezkor tadbir o'tkazilib, 1992-yilda tug'ilgan Samarqand shahri Maxtumqo'li ko'chasida yashovchi fuqaro tinch qo'yish evaziga ariza muallifidan 2 million so'm miqdordagi pullarni tovlamachilik yo'li bilan olayotgan vaqtda ashyoviy dalillar bilan ushlangan. O'rgangan ko'ngil o'rtansa qo'ymas deganlaridek, surishtiruvlar davomida ushbu shaxs bu kabi holatlarni boshqa fuqarolarga nisbatan ham sodir qilganligi aniqlangan. Xalqimizda ko'za kunda emas, kunida sinadi deyishadi. Farog ismli mazkur fuqaro ming afsus cheksa ham endi kech. Pul topishning oson yo'li amalga oshmay, tovlamachi blogger qilgan noqonuniy harakati uchun javob bermoqda. Bu kun Chingiz Norqulov, Bahodir Shafiyev, Samarqand.